Bitta yaxshi shapkasini muqsimagan, qo'rqmasdan kelib 10 000 so'm qistirib ketdi, rahmat. Chunki to'yni muqsimagan qilmayapti-da, to'yni egasi ko'proq qistiradi. Man cho'nchak solib kelib turinglar, ha, qo'l bergan xushlanmaydi, rahmat, baraka topinglar. Ketinglar, uzilmasin, vode yaxshida, baraka top. Ketinglar, uzilmasin, rahmat. Ziyoratinglar qabul bo'lsin, rahmat, rahmat. Qistirishar bir ziyorat. Paxta planlari bajarilyapti. Paxta tersang, toza ter, chanoqda qolmasin. Pul qistirsang, toza qistir, cho'ntagingda qolmasin, shogir. Baraka top, rahmat. San kasbni sekinroq solaylik, yirtilib ketmasin. Kasbim qimmat turadi. Kasbim qimmat. To'lgani yo'q hali, ukajonim, o'zi 1000 so'm solding, yana to'lib ketdi deydi. Baraka top. Chuqur chiqar ekan, siz ham siqasiz, aylab ketay bo'lmasa. Salomat bo'ling. Baraka toping. Shuning uchun ko'z tegmasin deymiz, mahram, ishimiz shu endi. Rahmat. Sen oldingni soldingmi? Ey bola, bu yoqqa kel. Oldingni soldingmi? Ha, nima qildi bu? Oldimi soldimi bu? Ha? Soldim. Soldimi? Sizlar o'sha yerdan turib mana bu yoqning cho'nchagini ko'ryapsizlarmi? Voy, qoyilman hoji, voy, mana deb mana shu niyat qilib bitta hojoni olib qo'yasiz. 5 yil chiqsa, mana 5 yil, mana ko'z haqi, ko'z haqi.